Assalomu alaykum hammangizga, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun juda mayin shokoladli pirog tayyorlaymiz, ichida zavarnoy kremlari bilan. Biz uchun oldindan elangan un kerak bo'ladi, 220 g un, 1 pochka vanilin va 1 pochka razrixlitsilni solamiz. 4 qoshiq kakaoni elakchadan o'tkazib olamiz. Endi bir xil bo'lgunicha aralashtirib bir chetga olib qo'yamiz. Zavarnoy krem uchun 1 dona tuxum, 3 osh qoshiq shakar kerak bo'ladi va 2 osh qoshiq elangan un. Yaxshilab aralashtirib olamiz venchik yordamida va 250 ml sutimizni oz-ozdan qo'shamiz. Sutimizni hammasini solib, olovga qo'yib qo'yamiz. Aralashtirib turish kerak, tagini olib ketmasligi uchun. Kremimiz qaynagandan keyin bir chetga olib qo'yamiz. Krem sovib turishi kerak. Xamirimiz uchun 4 dona tuxumni mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Endi bu yerga 1 stakan to'la yoki 200 gram shakar solamiz. Oppoq massa hosil bo'lguncha ko'pirtirishni davom etamiz. Mana xuddi mana shunday bo'lish kerak. Endi bu yerga 150 ml sut va 100 ml o'simlik yog'ini solib, nomiga bir marta aralashtirib olamiz. Ko'pdan ko'p aralashtirish kerak emas. Pirogimiz ko'tarilmasdan qoladi va unlik massamizni 2 ga 3 ga taqsimlab solamiz. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Suyuqligi xuddi mana shunday bo'lish kerak. Men bu yerda videoni tezlashtirganim yo'q. Qolipimizga ozgina sariyog'ni surtib olamiz, hamma joylariga chetlari bilan. Xohlasangiz pergament qog'ozini qo'yishingiz mumkin. Va ozgina un qo'yib, xuddi mana shunday qilib unlab olamiz. Ortiqcha unini to'kib tashlash kerak bo'ladi. Xamirimizni quyib olamiz. Zavarnoy kremimiz bu holda illiq bo'ladi, shitma qilmaydi. Shunaqayin maxsus qolipchaga solib, xuddi mana shunday qilib zavarnoy kremni chiqarib olamiz. Qolip ishlatilishi shart emas, shu qolipchani, qopchani, ya'ni uchini kesib tashlab chiqarsa ham bo'ladi. Pishib turganda zavarnoy krem xamirda ichida qolib ketadi. Oldindan qizdirilgan duxovkada 45-50 minut davomida pishirib olamiz. Pishgandan keyin tekshirib olishimiz kerak bo'ladi. Cho'pchamiz shunaqa quruq chiqishi kerak. Endi illiq pirogimizni ustini olib tashlaymiz, tekislab olamiz. Glazur uchun shokolad bilan sariyog'ni eritib oldim men. Endi bu yerga maydalangan yer yong'oq solamiz. Yer yong'oqni endi hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi glazurimiz. Pirogimizni ustidan oldin yarimini quyib, tekislab olishimiz kerak bo'ladi. Va qolganini quyib olamiz. Pirogni xolodilnikda saqlash shart emas, xona haroratida qoldirsa ham bo'ladi. Menda xona haroratida turdi, taxminan 2-3 soatdan keyin kesib ko'rsatyapman, juda ham mayin bo'lib chiqadi. Ichiga zavarnoy krem solmasdan shu xamirni o'zini tayyorlab, xuddi tortdek bezasa bo'ladi yoki xilma-xil pirojnilar tayyorlasa ham bo'ladi. Mazasi juda ajoyib bo'lib chiqadi. Marhamat, siz ham tayyorlab ko'ring, sizda ham albatta o'xshaydi degan niyatdaman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.